Gaplarımızga hiç etibor berganmisiz? İlahim 100 yoshligiga kirib yurgan jigarim. Xudo xolasa keng yilan birga nishonlaylik. İlahim. Do'stligimiz qiyomatgacha bo'lsin. Oldi. Nima dedim? U nima dedi? Ayyo, bo'lishim mumkin emas, o'rtoq. Voy, o'rtoq, til tortmay o'lay. Kimlar o'tmagan pirxonada aytyapman? Noursin agar aldasam, o'rtoq. Nima dedim? U nima dedi? Yaxshi ko'raman. Allah uchun yaxshi ko'raman seni canım. Jo'va, xotining bilan gaplashasanmi? Uylanmaganman u hali. Bu gaplarni siz ham gapirganmisiz? O'ylab qoldingizmi? Endi o'ylab gapiring.